Ayni shunday holatlar ko'pchilikning jahlini chiqarishi tabiiy. Achinarlisi bu kabi arzimagan kelishmovchiliklar oqibati ba'zan jiddiy muammolar bilan ham yakunlanmoqda. Ko'zingga qaramaysanmi? Maya qaragin, sekin yo'lingni yursang bo'lmaydimi? O'zimning o'rnimga kelyapman. Maya qara. Chiroyli gaplashib olmasam. Shu kunlarda ijtimoiy tarmoqlarda tarqalgan ushbu videoga e'tibor bering. Haydovchilarning yo'ldagi madaniyatsizligi o'zaro janjalga aylanib ketdi. Oqibatda esa avtomashinaga zarar yetkazildi. Haydovchilar bunday holatlarga duch kelmasligi uchun nima qilish kerak? Holatni chuqurroq o'rganish maqsadida fuqarolardan bugungi kundagi haydovchilar madaniyati va o'zaro hurmat haqida so'radik. Ozgina bir-biriga hurmat bo'lsa, shuni janjallar ham kelib chiqmaydi. Ayniqsa yo'l o'rtasida kelishmay qoladi, shartta to'xtaydi, avlaninkasi yoqadi, bu yoqdan kelayotgan patok nima qilishini bilmaydi. Palasan bo'lsa, bu yoqda shtraf. Shopirlar madaniyati bo'ladi, shunga e'tibor bersa yaxshi bo'lardi yoshlar. Qoidalarga rioya qilmayapti ko'p shopirlarimizni. Palasa bosib o'tishadi, yo'strishni yurishadi. Bu munosabatda inson o'zini hayotini yo'qotib qo'yish ehtimoli ham bor-da. Ertalab mana ishga kelamiz, ishga o'tganmiz, ishdan ketayotganmiz, probka bo'ladi. Shopirlar bir-birini umuman tushunmaydi. Biz odammiz, aql hushimiz joyida-ku, bir-birimizni tushunish kerak baribir, hamma. Bir minut bu yoqqa, bir minut bu yoqqa hech nima hal qilmaydi. Bir-birini tushunib, bir-birini hurmat qilib yursa, hammasi yaxshi bo'lib ketadi. Ayrim haydovchilar qoidalarni mensimasligi, boshqa yo'l harakati ishtirokchilariga xalaqit berishi ba'zan avariya holatini ham keltirib chiqarmoqda. Buning oqibatida kimlardir jabr ko'rishi, tan jarohat olishi achinarlidir. Bu kabi sodir etilgan huquqbuzarliklar uchun qonunchiligimizda jazo turlari belgilab qo'yilgan. Yo'l talashish oqibatida haydovchilar tomonidan avariya va xavfli holatlar sodir etganlik holati bo'yicha ma'muriy javobgarlik to'g'risidagi kodeksining 128.5-moddasi bilan ma'muriy bayonnoma rasmiylashtirilishiga sabab bo'ladi. Agarda bu kabi holatda haydovchilar tomonidan jamoat joylarida uyatli so'zlar bilan so'kinish, jamoat tartibini va fuqarolarning osoyishtaliklarini buzish, jamiyatda yurish-turish qoidalarini qasddan mensimaslik holatlari sodir etilsa, O'zbekiston Respublikasi Ma'muriy javobgarlik to'g'risidagi kodeksining tegishli moddalari bilan javobgarlikka tortiladilar hamda 15 sutkagacha muddatga ma'muriy qamoqqa olinishlari mumkin. Shuningdek, ushbu holat haydovchilar tomonidan jamiyatda yurish-turish qoidalarini qasddan mensimasdan urish, do'pposlash, badanga shikast yetkazish yoki o'zganing mulkiga shikast yetkazish bilan bog'liq holatlar sodir bo'lsa, O'zbekiston Respublikasi Jinoyat kodeksining tegishli moddalari bilan javobgarlikka tortiladilar. Xalqimizda shoshmasang tez yetasan, shoshgandan o'zib ketasan degan maqol borligini bilasiz. Shunday ekan, tartib intizomga rioya qilib, bir-birimizni hurmat qilaylik. Unutmang, yo'llar xatolarni kechirmaydi.